Ulamolar amalni 3 ta qismga bo'lishgan. Amr, buyruq, nahiy, qaytariq, 3-uncisi muboh amallar. Misol uchun 5 vaqt namoz amr, roza, zakot, haj hammasi amrga kiradi. Alloh taoloning buyrug'i. Endi bir kishi namoz o'qishli sog'liqqa foyda ekan. Roza tutgan odam ochlik ortidan juda ko'p yaxshiliklarga erishar ekan. Zakot bersang, moling ko'payib ketar ekan. Alloh baraka berar ekan. Hajga borsang, o'zingdan boshqa millatlarni ko'rasan, o'sha Ka'batullohni ko'rasan. Ya'ni maqsadi ibodat bo'lmaydi-da, sog'lig'i bo'ladi, dunyosi ko'payishi bo'ladi, salomatlik bo'ladi, boshqa narsa bo'ladi. Shu odam ham shu namoz o'qigan odam olgandagi savobni oladimi desa, yo'q, ola olmaydi. Chunki maqsadi ibodat bo'lmagan. Shu yotib turgandagi harakatlar ortidan keladigan salomatlik bo'lgan. Roza tutganda oladigan natija ibodat qilgan odamni natijasi bo'lmaydi, sababi ochlik ortidan keladigan salomatlik uni asosiy niyati bo'lgan. Endi bu amr, ya'ni buyruqqa tegishli bo'lgan holatda ko'rib chiqdik. Ikkinchisi nahiy. Qaytarilgan. Misol uchun dinimizda xamr, aroq ichishlik, mast qiluvchi ichimliklar qaytarilgan. To'ng'iz go'shti qaytarilgan, ribo ustima foiz bilan yeyishlik qaytarilgan va hokazo. Aldov, yolg'on qaytarilgan. Endi bir kishi aytsa-ki, bu ichkiligi ko'p ichishlik ham sog'liqqa zarar ekan. Shuning uchun ichmay qo'ydim. Yoki bo'lmasa shu protsentga pul olardim, joyida qilib bera olmadim, jonga tegdi bu, had deb so'rab kelaveradi, ustama foydasini keragi yo'q, shu protsent foydasidan kechdim, ya'niki olmayman dedi-da. Yoki bo'lmasa boshqa zararlarni sanadida shu amaldan, harom amaldan voz kechdim. Shu odamga savob bo'ladimi desa, savob bo'lmaydi. Nimaga? U sog'liqqa zarar berganligi uchun kechyapti. Boshi tashvishdan chiqmaganligi uchun ribodan kechyapti. Kerak emas deyapti shuni foydasi. Yoki bo'lmasa birovni aldab yurardi, birdaniga endi aldashdan to'xtab qoldi. Nima deydi? Ha, aldash ham jonga tegdi. Odamlar oldida yuzing shuvut bo'lib, "Ja xijolat bo'lar ekansan, to'g'ri gapiraman" dedi. U odamlarni oldida yuzi shuvut bo'lishligidan qo'rqib tashayapti. Shunda xijolat bo'lib tashayapti. U gunoh bo'lgani uchun emas. Bu ham savob oladim desa, olmaydi. Misol uchun masjidga bir kishi kirib o'tirdi-da, nima uchun kirganligini so'rasangiz, "Charchab ketdim, dunyoning ishlaridan charchab ketdim, bir dam olay" dedi. Shu masjidga kirgani uchun savob oladim desa, savob olmaydi, u dam olish uchun kirdi u. Ha? Yoki bo'lmasa jumaning g'usli bor. Jumaning g'usli, juma kuni g'usl qilish sunnati muakkada. Kim mana shu niyat bilan g'usl qilsa savob oladi. Kimdir bir yaxshilab dush qilib chiqay desa, bir poklana olay desa, misol uchun o'zi bir salqinlab olay desa, sog'liq uchun, bu gigiyena uchun foydali desa, savob oladimi? Savob olmaydi, u sog'liq uchun qilyapti, salqinlash uchun qilyapti. O'sha bir xil narsa bo'ladi, bir xil harakat bo'ladi. Lekin niyat o'zgarganligiga, mana u sunnat, juma kuni sunnat, o'sha g'usl qilish sunnat degan uchun savob olyapti. Nargisi o'zini charchatgani bilan savob olmayapti. Ovqatlanish. Bir maza qilib ovqatlanar ekanmizda desa, maza qilib ovqatlanadi xolos. Endi o'sha ovqatni bir qornimizni to'ydirib, shunga ketadigan quvvatni bir yaxshiliklarga ham sarflaylikchi nima bo'lar ekan? Ya'ni o'zimizga yaxshi bo'ladi degan ma'noda-da. Shuni quvvatini bir ro'zg'orga, tirichilikka yoki ibodatga sarf qilaman deb hali ovqat yeyishdan oldin shu niyat bilan boshladi. Endi bu ovqatlanmayapti, bu ibodat qilyapti. Niyat, niyat o'zgaryapti. Demak, insonga niyat nihoyatda muhim. Har bir ishda niyatni inson o'ziga o'zi doimo nazorat qilib borishligi kerak. Niyat buzildimi, bo'ldi, amal buzilib ketadi.